sizni xafa qilgan insonni kechirish bu eng avvalo nega siz uchun kerak? Ko'pchilikning savolimga xiyonat, nohaqlik, qanaqadir yana o'zingizni hayotingizdagi ro'y berayotgan voqealardan o'sha qalbingiz og'ritayotganini yozgan ekansiz. Ham xiyonatni ham, nohaqlikni ham, aybdorlik hissini sizni qalbingizga solgan qanaqadir insonlarni ham kechirish juda ham og'ir. Lekin bir narsani tushunish kerak. Kechirish u insonning qilgan ishini oqlash emas. Kechirish o'zingizni o'sha og'riqdan ozod qilish. Chunki siz kimgadir nisbatan g'azab, nafrat va alamni uzoq vaqt ichingizda olib yursangiz, o'sha inson hayotingizda bo'lmasa ham, uning qilmishi siz bilan yashashda davom etadi, ishoning. Siz uni emas, har kuni o'zingizni jazolaysiz. Kechirish u haq bo'lgani degani emas. Kechirish men bu og'riqni endi ko'tarib yurishni istamayman degani. O'zingizni qadrlang. Siz kechirganingizda uning qilmishini emas, o'zingizni o'tmishdan ajratgan bo'lasiz va eng muhimi, unutmang, kechirish uning uchun emas, kechirish o'zingiz uchun kerak.